Avvalambor, assalomu alaykum, Quvvatjon. Bugun shunaqa mavzu bo'ladiki, ya'ni siz bilan intervyu bo'ladi, qisqacha, ya'ni sizni hayotingiz, bosib o'tgan yo'llaringiz, xullas, hamma intervyu siz haqingizda bo'ladi. Men bitta-bitta savollarni berib ketaman, siz o'shanga qarab siz javob berasiz. Xo'sh, birinchi savol, shu ozgina o'zingiz haqingizda gapirib bersangiz, shu qayerda tug'ilgansiz, nechinchi yil mashq haqida, qisqacha. Xo'p, avvalambor, assalomu alaykum. Ismim Umarjon, familiyam Qorishon. O'zbekiston Anjon viloyati Shahrixon shahrida tug'ilganman. 1998-yil 9-avgust. Xo'p, 3 yil litseyda o'qigandan keyin mana Xitoyga kelishga maqsad qilib, endi yoshligimdan bo'lgan narsa bu. Shu litseydan keyin Xitoyga borib o'qish qanday shu narsani maqsad qo'yganmanda, keyin litseydan keyin Xitoyga kelib, Xitoy tilini o'qishni boshladim. 1-chi yili Shanghai fakultetida o'qigan, 1 yil. Undan keyin mana universitetda hozir Shanghai Chinese darsida. Xo'p, mana общий 2 yil bo'lyapti. 2 yildan beri faqat xitoy tilini o'qiyapman. Shu endi kelajakda keyin bakalavr o'qimoqchiman, xudo xolasi keyin yilda. Xudo xolasi. Kelishingizdan asosiy maqsad va turtki bo'lgan narsa Xitoyga kelishingiz. Nima sababdan aynan Xitoy? Xo'p, Xitoyga endi yoshligimdan o'zi qandaydir Xitoyga qiziqishim bor. Bu narsa albatta meni dadam oilaviy sabab bo'lgan. Xo'p, dadam o'zi tadbirkor, bizneslari shu Xitoyga aloqada. Yoshligimda men kichkinaligimda ko'p marotaba Xitoyga kelgan, qandaydir stanovlar olib, boshqa o'xshash o'ziga ishiga aloqador narsalar olgan. Shu yoshligimdan qandaydir menda Xitoyga bir tuyg'u uyg'olgan, qandaydir shu Xitoyda men ham shu joyni ko'rayotgan, shu qayerga boryapti bu odam, nima qilyapti u yerda, qanday u odamlar, shu narsa bo'lgan. Endi bitta gapni aytadigan bo'lsak, shu uydagi dadam sabab bo'lgan. Shu endi qanday bo'lgan, boshqa davlatda o'qimoqchiman. Endi qaysi davlat? Men savol bergan bo'lsangiz, Xitoy. Xitoy shu oilaviy sabab bo'lgan. Endi Xitoyga kelgan, Xitoyga bormoqchiman, qaysi shaharga? Endi bu juda qiziq bo'lgan hikoya. Oldin men Xitoyga qo'yaman deb maqsad qildimda, keyin Google'ga kirib, Xitoyni yozdimda, qanaqa shaharlar bor ko'rdim. Keyin bir kun shuni qo'ysganda, Shanghayda bilsanglar, Baytandan olingan, narigi sentrdan olingan binolarni ko'rdim, qanday juda chiroyli. Endi yoshligimda endi naqaman, bizda baland binolar yo'q, umuman narsa yo'q. Shu rasm meni shu Xitoyga kelish, Shanghayni tanlashga qancha turtki bo'lgan, shu bir dona rasm shu bo'lgan asosiy men Shanghay tanlashga sabab bo'lgan narsa. Nechinchi yil kelgan Shanghayga va kim bilan? Xo'p, birinchi marta Shanghayga 2016-yil akademik litseyni bitirgandan keyin u yerda birga o'qigan Alisher Yosinbek degan ismli do'stlar bo'lgan. Birinchi kuni kelganimizda qiyinchiliklar bo'lgan, xitoy tilini bilmasdan. Birinchi kuni kelganmiz, qo'limizda yuvanimiz yo'q umuman, faqat dollar. Endi yotoqxonaga kirib qulashimiz kerak. U yerga kiradigan bo'lsak, yuvan to'lash kerak. Dollar o'tmaydi. Keyin biz kelgan kunimiz juda yomon bo'lgan narsa, yakshanba kuni kelganmiz. Yakshanba kuni endi hamma bank, boshqa narsalar hamma yo'q, bekir. Yuvanimiz yo'q, faqat dollar. Shunaqa bo'lganmiz, qo'limizda dollar, ishlasa qilamiz. Pulingiz bo'lsa-chi, ishlasa yo'q. Keyingi savol, shu kungacha erishgan yutuqlaringiz va shu sizni hobbingiz, ya'ni bo'sh vaqtingizda nimalar bilan foydalanasiz? Bo'sh vaqtingiz qanaqa o'tadi? Bo'sh vaqtingiz bormi? Xo'p. Bo'sh vaqtim yotsam bo'ladi, chunki bo'sh vaqtim degani bu. Qanday bo'sh vaqtim? Bo'sh vaqtim bo'lmaydi, chunki nimaga? Xitoy tilini bu yerga maqsadim, kelishdan maqsadim xitoy tilini o'rganish. Xo'p, endi bu yerda yurganimdan keyin xitoy tilini o'rganishim kerak. 24 soat o'qisam ham, har bir kam. 10 soat o'qisam ham kam. Hech qachon yetarlicha emas, qancha o'qisangiz ham.
Xitoy tilini kerak bo'lsa xitoyliklar o'zi ham yetarlicha biladi. Ba'zi chet elliklar ham kerak bo'lsa xitoyliklardan yaxshi biladi. Albatta. Endi yutuqlar keladigan bo'lsak, menimcha birinchi yutug'im bu birinchi universitet, o'qigan universitetda Sisu, Shanghai, xalqa tillar, xalqaro tillar universiteti. Xo'p, shu yerda ikkinchi semestrda bo'lgan. Bu menimcha birinchi yutug'im bo'lgan. Universitet tomonidan eng yaxshi o'quvchi deb topilganman. Albatta, bu g'alati bo'lgan, bu boshqasi. Faxr, albatta. Shunga 2000 yuan berishgan. Mukofot sifatida. Dan keyin HSK 3-4 topshirganman. Hammasi HSK 3-4 da ketma-ket bo'lgan. O'tgan yil mart oyida HSK 3 topshirganman. HSK 3 imtihondan chiqdimmi? Sezdim uje. O'zimga ishonchim bor. Yanada bundan yaxshisiga tayyor. Shu kuniyoq HSK 4 ga registratsiya qilganman. Keyingi oy keyin. Uje keyingi oy HSK 4 da topshirdim. Keyin keyingi yil HSK 5 yo'lligi uchun va yana bitta kamchilik bo'lgan va maslahat beraman. O'zbekistondan Xitoy kelyaptirib, bakalavr o'qish niyati bo'lsa, papkirs kelayotgan bo'lib, keyingi yillarda bakalavr o'qimoqchi bo'lsa, diplomni albatta tarjima qilgizib kelish kerak. Kamchiligim bo'lgan tarjima qilgizib kelmaganman. Lekin registratsiya qilmoqchiman, shu narsa majburiy kerak. Endi O'zbekiston jo'natilsam, pasport ham kerak ekan. Tabiiysan tasdiqlash, boshqa qilish. Shuning uchun bakalavrga registratsiya qilmasdan o'sha 2-chi yilda majbur bo'lganman. Universitet mana shahar sajillashiga o'tkazib, yutuqlar yana bu yerda yilda eng yaxshi o'sha bitta yaxshi o'quvchilardan bo'lib bu yerda ham 2000 yuan oldim. O'zbekiston fuqarosi kelgan. Bizni endi bu yerda o'tgan semestrda ham, bu semestrda ham ham yutasiz bor bo'lsangiz. O'tgan semestrda ham qatnashdim. Keyin bu yildagi kakras bugun bo'ldi. Bugun qatnashdim. Shu ikkalarda sotib kelardi bo'ldi. O'tgan yil ham bu yil ham. O'tgan yil endi Zhongzhou bo'lganman. Zhongzhou qatnashib, ikkinchi o'rinni olganman. Keyin HSK 5 topshirganman. Bir yarim yil ichida o'tgan yil dekabrda topshirdim. Mana endi grant registratsiya bo'lganman, natijam kutyapman. Xudo xohlasa bu ham albatta bitta hozirdan yutilsam bo'laveradi. Xudo xohlasa shu grant olsam, qolgan yutib. Hobbilar keladigan bo'lsak, ham hobbilar bor. Albatta, musiqa aytish bo'lish mumkin. Musiqadan asosan ingliz tilida rep eshitaman. Rep yo'nalishida. Rep yo'nalishida yoshlarda ko'p eshitaman. Musiqa aytish bo'lsa, birinchi ikkinchi sport. Men yoshligidan o'zi xalqaro sportlarga qatnashganman. Karate, taekwondo, jiu-jitsu, shu o'xshagan narsalarga qatnashib. Endi albatta hammasiga shu 2-3 yildan qatnashganman. Lekin professional yo'q bir nima deyapman. Lekin o'zimga o'sha berganganman. Xitoyga kelib bitta yaxshi ko'pni o'rgandim. Bu yugurish. Uzoq masofaga yugurish. O'ylab mana yugurishni faqat Xitoyda boshladim. Men O'zbekistonda yugurganman, faqat 3-4 km bo'lishi mumkin. Lekin bu yerga kelib haqiqiy bir masofaga yugurib, hali o'zimni sinab shu narsani yugura olaman. Yo'q, qaysi o'zimda qanaqa limitlar bor? Nimaga qodirman o'zim? Shu narsalarni ko'rish uchun endi bir yil o'tgan yilda adashmasam 2016 yili qishdan keyin yugurishni boshlaganman. Undan keyin faqat baytang yugurardim. 5-6 km. Faqat 5-6 km sentr joyi yugurardim. Undan keyin sekin-sekin bir kun musobaqaga qatnashdim 10 km-lik. Shanghaylik Lenton. Xo'p, 10 km-lik musobaqa edi. Undan adashmasam 13-chi o'rin shunaqa bo'lgan. Faqat 10-12 km yugurardim. Keyin mana bu yil qishda bitta videoni, YouTube'da bitta videoni ko'rib qoldim. Inson shu yugurish haqida qanday odamga yordam berib, qanday foydali tomonlari bor boshqa. O'sha kuni o'zimga o'zim va'da berdim. O'sha kuni
Cuma günü de keşke payet. Şu yerde getiremi yerdeler. Bu oldu. Marafon, yarım marafon giremem. 21 kilometre tanışıra. Giremem dedim, bu oldu keşke payet. Gördüm, hayır gibi bağlam, kartam görüp. Yerden bağlamı, soplayıp gördüm. Peki, önce kaç biraz. Çikin arayını kırıp kıldım şaharda. Ya biraz, üniversiteye şey daha gelişim değil. Marafon, yarım marafon. Ama ya yaxshi o'ylaganman. 2 kundan keyin 5-6 marta shu 2000 km yugurdim. Undan keyin 40-45 km yugurdim. Qancha masofadan? Qancha vaqtda nima bo'ldi? 4 soat. 4 soat. 4 soatdan oshiroq. Endi birinchi 42 km yugurganman, unda 4 soat 20 minut shunaqa edi. Undan keyin yaqinda 3 hafta bo'ldi 45 km yugurdim. 5 soat desak bo'ladi. 5 km 5 soat. 5 soat kerak. 4 soatda 40 minut ishdan. Yana bir yutuqlardan biri bu adashmasam 2 oy oldin bo'ldi. Shanxay yaqinida bir Suzhou degan shahar bor. Shanxay bilan u shahar Suzhou o'rtasida 90 km atrofida masofa bor. Xo'p, shu yerga velosipedda borganman. Şu oddiy velosiped. Oddiy velosiped. Shu velosipedni bir yuvanga ochganman-da. Shu endi o'yla 90 km masofa bir yuvan bilan. Mana endi u velosiped ham oddiy. Juda sportsmenlar emas. Umuman shu velosipedda 6 soat. 6 soatda yetib borganman. 90 km atrofida. Albatta qiyin bo'lgan bu narsa juda qanday. Endi bu narsaga menga motivatsiya nima bo'lgan? Qanday bir kun oldin o'zimga o'zim qanday o'ylab qoldim shu narsa. Qanday boshqa shaharga endi yugurib bormasligim mumkin. Uzoq bo'lib bir yo'lda qolib ketib qolmay. Qanday keyin velosiped to'ylarimda internet to'yla poyezd qilsam yo'q hech narsa. Kimda hech kim bormagan qanday. Keyin shu narsani o'zimga o'zim maqsad qo'ydim. Bo'ldi endi turaman dedimda. U ham girishimga o'xshab bo'lgan. Ertasiga ertalab sahar soat 3 da turganman. 3 da turib tayyorlanib boshqa qilib yo'lga chiqib, shu qorong'u yerda velosipedni olib, karta bo'yicha yo'q qo'yganman, Suzhou shahar. Bordim yo'lda albatta oyoqlar boshqalar charchagan, keyin Suzhouga yetganda yiqilib tushib, oyoq holatda shikastlanib, qaytishda velosipedga kelamaydi. Qaytishda shikast sababli kelgan. Qaytishda qanday kelganman? Bu ham qiziq. Endi boshqa shaharda o'tasida, men masofa bo'lganda Xitoyda kattaroq. Piyoda sal yurganman, avtobusga o'tirganman. Avtobusda nima uch to'rt marta talashtirganman, 2 metrga o'tirganman. Har xil shunaqa ko'chada, endi bitta ko'chada qolib ketganman. Xuddi shunaqa yo'llar bilan qaytib kelganman. Shunaqa bir qiziq hikoya bo'lgan, sayohat bo'lgan. Albatta bu narsadan juda ko'p narsa olganman. Men buni borganim sababi sabrimni chidash va o'zimni qiynash. O'zimni qiynashda o'zimni qanday bir nima deydi bir meni qiynaydigan va azobli narsalarga qo'shish kerak. Chunki men uchun hamma inson uchun bu har xil. Men uchun qiyinchilikdan keyin albatta progress bo'ladi. Endi qiyinchilik emas, doim yengiltak, doim yaxshi narsalardagi yengil, oson yo'lni tanlasangiz, albatta progress hech qachon bo'lmaydi. Albatta doim eng qiyin narsalar. Endi misol yoshimiz, hammamizni kuch-quvvatimiz bor. Men hozir ko'radigan narsam shu mana qiyinchilik haqida gap ketdi. Narsani aytib o'tishim kerak deb o'ylayman. Hozirgi yoshlarda bitta muammo bor. Shu hozirdan biz juda yengil taklif qolganmiz. Shu doim biror nimaga erishish kerak, erishishimiz kelsa doim oson yo'lini topib qandaydir mana haqiqat bor. Mana Xitoyda o'qiyapti shu misol keltiraman. Haqiqat endi ochiq gapiraman. Xitoyga o'qishga kelmoqchimiz. Ikkita yo'l bor. Kelib shu yerga o'zimiz mehnat qilib o'qib, grant olib, keyin bakalavr o'qish boshlash. Ikkinchi yo'l
pulga sotib olsa bo'ladi. Shunchaki sotib. Shunchaki, endi o'yling. Hech endi grant sotib olish uchun bakalavr o'qish uchun HSK kerak. HSK ham kuni topshir beradi. Pulni bersangiz, u ham bor. Endi o'yling, HSK pulga oldi. Grant pulga sotib oldi. Xitoyga hech qanaqa bilimsiz kelyapti. Keladi nima qiladi endi bu yerda? Hammayoq yengilda ko'rgangan. Qandaydir ular bo'lmas, yomon yo'llarga kirib ketadi. İçişdi, aldığın içmen, mesela Uzbekistan'da yaxşı otanası nazaratda bugün olsa bu yerde kegenden ki nazarat kıladın adam yok. Hiç kim yok. Kolada pülü var. Kolada pülü var. Kaçan yüklüke mahçup olsa şimdi geladı. Kim bilen yaklaş mahçı, kim bilen mülakat mahçup olsa kıladı. Hakla yatağını. Erke olsa da. Erke olsa da. Bu nabısı cüte kaptı, mommadı böyle mi? Hop, endi qanday? Shu payt nima qilish kerak bu bo'lsiz? Shu paytda endi albatta, masalan, Xitoyda o'qiyotgan, hozir shu yurtdoshlarimizni qiynayotgan ko'p savollar ham bu mana shu bekorchilik. Bekorchilik. Xo'p. Endi har qanaqa yomon ish hammasi bekorchilikdan keladi. O'zini bekorchilikka qo'ymasdan. Endi Xitoyga nima keldi? O'ziga o'zini inson savol berish kerak har bitta holatda. Men nima qilyapman bu yerda? Xitoyga keldim. Maqsadim nima? O'zbekistonda qanday aytgan, misol uchun ba'zi odamlar aytib, O'zbekistonga Xitoy bor, o'qiyman, qanaqa bo'laman, palonchi bo'lib kelaman u yerdan. Endi to'g'ri O'zbekistonga borsa, qaytib borgandan keyin ancha muhim Xitoyda, Shanghayda o'qib keldingiz. O'ylaydi kimdir, o'sha fikrlash boshqa. To'g'ri. Endi lekin bilmaydi, ba'zi odamlar bor bu yerda yuribdi, bilgan deya. Endi bu narsalarga bitta yaxshi yo'l deb o'ylayman. O'zi albatta har bitta holatda o'ziga savol berish kerak. O'qishga keldim. Xo'p, maqsadim o'qish. Endi albatta katta maqsadlar, orzular va hammasi. Lekin bu narsaga erishishdan oldin albatta yo'lda qiyinchiliklar, hech qachon hech kim qanday bir baland joyga bir kunda yoki bir osonlikcha erishib qolmagan. Bunaqa inson yo'q menimcha. Yana har bitta o'ziga o'z savol berib, mana o'qishga keldim, o'qishim kerak, boshqa joyda chiqmasin deb o'qish. O'qishdan keyin nima maqsad? Har bitta holatda kerak bo'lsa har kuni, har bitta joyga borgan joyda nima ish qildim? Masalan, chuqurlar ish qildim, masalan, aytaylik mana klubga borish bizda Shanghayda juda ko'p ishdamiz. Ommaviy ishlar, yoshlar orasida bo'lsin ham shunday ish. Xo'p. O'ziga savol, masalan, klubga bormay qilaman. O'z misol uchun klubda turib ularga savol beryaptimi bu yerda? Aytadi-yu bizda, do'stingni seni kimligini aytaman deydi. O'zini irodasiga bog'liq. O'sha yerlarga misol uchun hozir bor albatta. Bu yerdan chiqish o'zini irodasiga, o'ziga. Va yana bitta muammo bor. Hozirgi odamlar, mana biz yoshlar boshqa odamlarga gapirmay qo'yaylik. O'zimizga bergan va'damizni ustidan chiqmayapmiz. Endi qanday? Oddiy misol uchun Xitoyda oladigan bo'lsa yana Xitoyga kelib, yaxshi o'qiyman deydi, Xitoyga kelib yana buzilib ketadi. Albatta bu o'zini kichkina, endi bu katta va'da. Kichkina va'dalar qanday bo'lishi mumkin? Ertadan yaxshi o'qiyman deb qo'yadi, boshqa qilmaydi yo masalan. Nasa endi yoki bir kun kutubxonaga boradigan bo'lsa, bir kitobxonaga borib, kitob sotib olgan bo'lsa, ichki nazaralarini sirasin yoladida undan boshqa qattiq o'qiyman qanday joyga qo'yadi endi hammasi gap qiladi ommalashdi shu narsasi albatta ommalashgan albatta bu ham katta muammo endi qanday shu internetni o'zi juda katta muammo qandaydir kimnidir hayratda qoldirish kimgadir yoqish internetda ham juda katta muammo deb o'ylayman internetda biz har xil narsalar ko'ramiz misol uchun kimdir endi internetga qo'yadigan odam hammasi o'zining yaxshi tarafini yoritib turadi. Endi ko'ramizda odam u juda bir nima deydi, mukammal inson ekan. Intiluvchan inson ekan deydilar, lekin albatta hammani ham kamchiligi bor. Yaxshi deb o'ylagan odamlarimiz albatta yomon taraf bor, yomon deb o'ylaganimiz albatta yaxshi odam bo'lib chiqishi mumkin. Xulosa chiqarsak, shuning uchun mana Xitoyda shu xulosa chiqarishdan gap ketdi. Xitoyda bitta hikoya eshitganman. Xitoylarda bitta hikoya bor. Ot haqida. Xo'p. Bir kishi bo'lgan ekan Toshkentda. Ko'pgina ot boqqan ekan. Endi bu
qancha bir 200 yil avvalgi bu avval sodir bo'lgan hikoya. Endi u paytda ot asosiy transport vositasi, asosiy kerakli narsa hayotda. Xo'p. Yapo. Bir kuni u odamni oti bitta ot yo'qolib qoldi. Qochib ketdi, ketib qoldi. Keyin yonidagi qo'shnilar kelib, shunaqa juda yomon ish bo'libdi. Sizga juda afsusdamiz buni sal kishi kulib. Yo'q, bu yaxshilikka bo'lishi mumkin. Qargilar hayron qolishdi. Ot yo'qoldi. Yomon narsa-ku bu. Keyin bir kundan keyin haligi ot boshqa bitta yovvoyi otni o'zi bilan olib ketdi. Xo'p, mana endi yaxshilik bo'ldi. Haligilar qo'shnilar yana chiqib, shunaqa siz juda uzoq ot ko'rasiz ekan. Yaxshilik bo'ldi mana. Desa, endi bu safar chol nima deymiz? Yo'q, bu balki yomonlikka bo'lishi ham mumkin. Balki yomonlikka odatda. Haligi qo'shnilar o'ylab ketibdi, keyin yana 2-3 kundan keyin u kishining o'g'li bo'lgan ekan. O'g'li o'sha yovvoyi otni minib, uni yiqilib, oyog'i singan, oyog'i jarohatlanib. Xo'p, endi qo'shnilar yana chiqib aytadi, shunaqa yomon ish bo'ldi. Yana biz afsusdamiz bu narsadan boshqa desa, yo'q, bu narsa yaxshilikka bo'lishi mumkin. O'ylang, yomon o'g'lini oyog'isin, bundan yaxshilikka bo'lishi mumkin, deyapti. Ikki choy o'tdi o'sha voqeadan keyin, urush boshlangan ekan, o'g'li urushga bormaydi. Nimaga oyog'isin? Endi bu yerdan biz nima olishimiz mumkin? Har bitta narsadan yaxshilik ko'rsak bo'ladi. Albatta, har bitta yomon sodir bo'lgan hodisa yaxshilikka bo'lishi mumkin. Yaxshilikka yaxshi bo'lgan hodisa balki yomonlikka bo'lishi mumkin. Shuning uchun doim yaxshilikka intilib, albatta, hech qachon negativ narsalarga fokus qilmasdan boshqa qilib, shunaqa o'zimizga o'zimiz qandaydir fikr shunaqa o'ylashimiz kerak deb o'ylaymanda. Keyin siz mana shu yugurishda ko'proq nimalardan motivatsiya olasiz? Hozirgi kunda ommabop gap bu motivatsiya. Xo'p, kimni mash hayotidan masalan ko'rasiz ko'pincha demoqchiman. Menimcha motivatsiya ikki xil bo'ladi insonda. Qanday? Birinchisi odamni o'zida ichida olov bo'ladi, ichida o'zi motivatsiyasi o'zini hayotida qandaydir yoshligida bir unga turtki bo'lgan. Shu doim harakat qiladi, boshqa qiladi. Ikkinchisi bo'lsa bizda yo'q, lekin harakat qilyapti. Bir nimaga harakat qilyapti, lekin motivatsiya yo'q shunaqasi. Ularga endi motivatsiyani boshqa odamlar beradi. Mana misol uchun mana men shaxsan o'zim keladigan shu ikkinchisiga to'g'ri kelaman. Men o'zimda qandaydir hayotimda turtki yo'q. Qandaydir shunaqasi yugurishimmi, qandaydir o'zimni oldim katta-katta maqsad qo'yishimda o'zim mana shu qiynab 40 km yuguradigan bo'lsam, bu narsada hech narsa turtki bo'lmagan. Faqat o'zim maqsad, o'zim qiynash, o'zim qayer qancha limitim bor, qayer nimaga qodirman men. Shu narsalarni ko'rish, keyin bularni men shaxsan YouTube'da video ko'raman, har xil insonlar odatda buni faqat ingliz tilida ko'raman. Endi qandaydir ingliz tilida, chunki men uchun juda katta nima deb o'ylayman, nima deydi, katta mavzu, juda ko'p odam gapiradi, motivatsiya, qandaydir har xil odamni o'zini hikoyasi bor, ingliz tilida ma'lumot ko'proq, motivatsiya. Men o'zimni hech kim bilan solishtirmayman, boshqa qilmayman, kimdir mendan zo'r kuchli demayman, bu yugurish boshqa qilasham. Kimnidir kimgadir maqtanish, kuchimni ko'rsatish, umuman bunaqa narsa emas. Faqat shu o'zim qanday nima desam bo'ladi. O'zimga o'zim hujum qilaman, o'zimga o'zim nima qilib sabr ichida sinab ko'rib. Har tomonlama ko'rib o'zim har tomonlama nima deydi? O'qga cho'kib yurasiz o'zini qilib. Bu narsa menga yoqadi, buni bilmadim. Qandaydir shundan o'zimdan bir zavq olaman, shu qiynalsam, shu narsani ko'rib o'zim qilolmayapmanmi? Keyin safar yana harakat qilaman. Bir safar bo'lmagan bo'lsa, ikkinchi safar bo'ladi. To'xtab qolish kerak emas. To'xtab qolish kerak emas albatta. Keyin biroq uchunmas, ya'ni o'zingiz uchun. O'zingiz uchun. Va eng asosiysi o'zingizni maqsadingizni birinchi qila olishingiz kerak. Mashinaga ko'proq e'tibor berishingiz uchun, to'g'rimi? Shu, endi
o'zimga o'zim maqsad qo'yib, endi qanday har xil maqsad bor odam o'zi yozda yillik, oylik, ikki kunlik maqsad qo'yish kerak. Albatta, menda ham bor bu narsalar. Maqsad qo'yib, lekin yugurishim, boshqa qilishim hech qachon biroq uchun emas. Faqat misol uchun o'zingiz o'ylang, o'qisangiz ham o'zingiz uchun. Endi to'g'ri bo'lishi mumkin o'qib, kelajakda ish qilib, endi oilam yaxshi nimada yashasin, oilamga kelajakda yaxshi nima, lekin taktagiga yetsin va o'zingiz uchun o'qisangiz, o'zingiz kelajagingiz uchun harakat qilasiz. Sizga manfaatingiz yotadi o'zingizga. To'g'ri. Xo'p, shuning uchun doim nima qilsak ham o'zimiz savol berib o'zimizga. Nimaga bu narsani qilyapman? Nima uchun? Keyin o'zimiz albatta har xil narsalar, yangilik narsalarga yangi narsalar sinab ko'rib, men o'zim shaxsan kundalik tutaman. Endi bu kundalikka nima yozaman? Qanaqa maqsadlarim bor hayotda o'zim haqimda? Bu kundalikni men bu yil boshladim. 1-yanvardan beri har kuni kechga yozaman. Ba'zida ertasiga ertalab yozaman, chunki endi qandaydir vaqtga qarabdi. Keyin ba'zida 2-3 kundan keyin ham yozaman, chunki o'zimni xotiramni sinab. Nima qildim o'sha kuni? 2 kun oldin, 3 kun oldin. Shu narsalar mayda-mayda qilib. Xo'sh, sizga keyingi savolim, ya'ni kelajakdagi planlar haqida qisqacha aytib o'tsangiz, bunaqa yoritib shart emas. Chunki bilasiz, planlar sir bo'ladi. Shuncha qisqacha. Xo'p. Endi albatta katta meni orzuim desam ham bo'ladi menimcha. Bu biz oilaviy biznesimiz. Qandaydir kelajakda bitta nima deydi, brend yaratib, oyoq kiyim chiqarish meni shunaqa maqsadim, orzuim bor. Bu narsani kichkina saqlash maqsadim, niyatim yo'qda. Qaytib kattaroq o'ziga yarasha firma ochib, mana kichkina, endi albatta kichik, hamma yo'q kichkina narsadan boshlanadi. Oldin shu brend qilib, o'ziga yarasha undan keyin sekin-sekin kattalashtirib, dunyo miqyosiga chiqish kerak. Hozir masjidda, ya'ni masjid maqsadingiz bilan va sportni bog'lasangiz demoqchiman. Men aytmoqchi bo'lgan narsam, masalan, boya aytib o'tdingiz, mana shu yuguraman, 20 km yuguraman degan. Men xohlasam, xohlamasam tanam o'zimga bo'ysunmadi, yugura olmadi. Ya'ni masalan, ish vaqtida shunaqa bo'lib qolsa, demak, bu sport yordam beradi. Ya'ni aqlan siz bu vaziyatdan chiqib, shu ishni qilasiz. To'g'rimi? Mashinaga bir izoh berib ketsak bo'lmaydi. Xo'p. Endi misol uchun hozir meni aytganimdek, bu narsa bitta katta maqsad, niyatlar, bu narsa albatta bir kunda, bir yilda bo'lmasligi mumkin. Lekin bu yerda menga sabr kerak, matonat kerak. Shuning uchun men hozir o'zimni shunday tayyorlaymanki, qanday bir kun kelib, albatta bu biznes risk qilish kerak. Bir kun kelib pulim yo'qotishi mumkin. Shu joyda men yiqilib qolmaslik uchun, shu joyda men qandaydir taslim bo'lmaslik uchun hozirdan o'zim shunday kichkina narsalar, kichkina maqsadlarda, kichkina qandaydir kichkina bo'lib ham qandaydir o'ziga yarasha menga nimasi bordi. Kelajakda bu katta bir narsa bo'ladi, foydasi bor. Turki menga misol uchun 3-4 soat yugurish uchun albatta sabr kerak. Xo'p, 2 soat yurganingizdan keyin albatta charchaysiz, oldingizga qo'yilgan har bitta qadamingiz shunaqangi qiyinlashadi. Lekin shu joyda ham hech qachon taslim bo'lmasdan doim oldiga intilib borsangiz, bu narsa albatta kelajakda biznesda albatta foyda beradi. Qanday? Sizda bu yerda уже miyezda bor. Oldingizda qiyinchilik chiqib keladigan bo'lsa, yoki hayotda bir nimani yo'qotadigan bo'lsa, albatta bo'ladi. Har qanaqasi. Oilamizda kimdir yo'qotishimiz mumkin boshqa. Shu joylarda qanidir yugurayotganda men to'g'risi yugurib, mana shu 45 km yugurgan bo'lsa, men o'zimni shunaqangi bir ichimda, shunaqangi bir azoblanganman, yugurib oyoqlarim hamma yo'qdan-da, miyadan har qanaqasiga sizga bir hujum bo'ladi. Shu joyda bo'ldi, oqlayotgan bo'ladi, lekin o'sha yerda yo'q deb doim taslim bo'lmasdan, o'zingiz misol joyda o'tirib qolmasdan doim harakat qilish albatta kelajakda biznesga yordam beradi. Shuning uchun keyin mana masalan judayam kichkina narsa emasda, masalan 45 km shuni necha soatda bosib o'tdingiz? 4.5 soatdan oshiq 4.5 soatda bosib o'tish bu hazil ekan narsa emasda. Masalan,
şu yugurup ötkenizden kege internette yani şu maşhurda bıladiyen şu Cristiano yoksa Messi ile ana ma futbol cerahını ne çıkınametr yugurışını bir kordum de unçu kopamaz de çoğasma leken ulu bir tohto yugurada ikige şu derecede çarçap kaladı ki tarif kitle alıyoruz. Şu an çün bu kıyan işiz bu hazırken narsanız. İki gün bana etu asız şu sucuğu velosipette barıp kirlendim. Bu yan hazırken narsanız. Mesela sarkam 100 kilometre siz 6 saatte velosipette, adi velosipette yani mazmunu yapışı dedi, adi velosipette siz boşa şakar ki bir yuvanya bar diye. Mesela bu tarif kitle alıyoruz. Cüdeyem kayıl kaladı yan. Hadesi de mahçumendi bu. Ne fakat bu yaşlı uçun, belki siz birinci bu adı diye kullas. Bunları hemen tebrik edeyim aslında. Evet, kengi savol, yani sizi uzizi bırak mesela ta gapiz boladı mı? Hatta içi de kov hal dedi. Ha. Endi bunaqa gaplar ko'p. Endi albatta o'zim aytganim yoki kimdir aytgan gapni yoqtirishi mumkin. Menga asosan yoqadi qanday o'zingni hayotingni o'zingning qo'lingda. Har qanaqa siz bunga amal qilasiz, har qanaqa vaziyat. Har qanaqa vaziyat, har qanaqa bo'lmasin, misol uchun kimdir, xo'p, dar nima deyishi mumkin, sen shuni qila olmaysan. Siz misol uchun 10 kilometr yugura olmaysan desa, shu narsani siz yugursangiz Yugira olamansiz ham to'g'ri. Qanday? Buni siz o'ylasangiz, shuni yugiraman deb hech qachon negativ o'ylamaslik kerak-da, doim pozitiv bo'lib, doim yaxshilik. Endi aytadiki, inson ichidan nima deydi, odamdan yomonlik topasiz, yaxshilikni topasiz, albatta yaxshilikni ham topasiz. Shuning uchun aqlga buyruq berish kerak-da. Aqlga buyruq berib, boshqarib qo'yasiz, biz aqlli boshqaramiz. Şu narsa hozir bo'lsa bizda qanday? Internet aqlimiz boshqaradi, aql bizni boshqaradi. Yo'q. O'zimiz qo'lga olib, o'zimiz 100% o'zimiz qanday kontrol qilib, har qanaqa sharoitda o'zimiz qiyinchiliklardan chiqishni, sharoitlarini, yo'llarini topishni har qanaqasi o'zimiz o'ylab topishimiz kerak va bu narsalarni hayotda nima sodir bo'lmasa, hammasi o'zimiz sababchimiz, o'zimiz bir nimani bajarmaganmiz yoki qaytib bo'ldi, hammasi o'zimiz qo'limizda. To'g'ri, taqdir degan narsa bor. Endi ba'zi odamlarni eshitaman. To'g'risi hayotimda bo'lgan bunaqa do'stlarim. Xo'p, qanday? Hech narsaga harakat qilmaydi. Har pechanamizda yozilgani bo'ladi-da, boshqa deydi bir kun. Shu narsa bo'ladi-da, nima bo'lsa ham bo'ldi-da deydi. Bo'lgani bo'ladi deydi. Yo'q. Odam harakat qilsa-ki, keyin o'ylagan narsasi, maqsad qilgan narsasiga keyin erishadi. Shuning uchun hech qachon biron joyda to'xtab qolib, mayli nima bo'lsa bo'ladi demasdan, doim yaxshilikka umid qilib, yaxshilikka harakat qilib, doim harakat qilish kerak. Endi shu menimcha shu o'zimiz hayotimiz albatta o'zimiz qo'limizda. Keyin mana bir ikkita endi ba'zi yoshlarimiz bor, shunaqa fikrladiki, taqdir deydi. Lekin men fikrim bo'yicha endi men shunaqa deb bilamanki, ba'zida shu taqdirga odamzotda o'zi ham ozgina bo'lsa ham sababchi bo'lib qoladi-da deb o'ylayman. Shuning uchun olma pish og'zimga tush deb kutib o'tirish kerak emas, ya'ni biron harakat qilib ko'rish kerakki, undan keyin taqdir ish kerak deb o'ylayman-da. Bizda misol uchun o'zimizda so'z bitta gap bor, hamma biladi. Nimani eksang o'shani o'rasan. Nimani eksang shuni o'rasan. Endi misol uchun biz bug'doyni, bug'doyni qanday sachib qo'ysangiz o'zi o'sadi. Endi biz bug'doy tashlayapmizda, kelajakda pul bilan ketyapti. Ana. Hech qachon bo'lmaydigan narsa. Ko'pchilikdagi holatda hech qachon bo'lmaydigan narsa. Nima ekib qo'ydingki, orzular mayli u juda ham bizni hali hayol qilmagan narsalarni o'ylashadi, lekin ekib qo'ygan narsasi bu hech bo'la olmas narsa. Shuning uchun shu narsa. Qatar boyiga WeChat deyasinda o'yishadi-yu. Nimadir qolman, u qolman, Starbucks'dan kitob o'qishga keldim, vaqtlarga rasm qo'yishga ham bo'ladi. Hammasi gap, shuning uchun asosan harakatda bo'lish kerak, faqat amalda bo'lish kerak. Bir qandaydir joyga erishish uchun biz nimalardir voz kechishimiz kerak. Xullas shunaqa. Maroqli suhbat uchun katta rahmat. Xudo xolisi kelajak ishlaringizda omad. Endi xudo xolisi bu video roliklarni shu
do'stlarimizni ko'radi va o'ziga kerakli ma'lumotlar oladi degan umiddaman. Sizlarga ham katta rahmat e'tiboringiz uchun. Qo'ldan kelgancha yordam berdik deb o'ylaymiz. Asosiysi shu, ya'ni O'zbekistonimizni ko'kligi ko'tarishdi. Faxrlanib yashashimiz. Ya'ni biz o'zbek farzandimizni deb yonib kuyib yashashimiz kerak. Xullas, shunaqa gaplar. Katta rahmat. Rahmat, sog' bo'ling.